firibgarlardan ogoh bo'lamiz. Bitta obunachimni firibgar brokerlar 1600 AQSh dollariga otib ketishibdi. Menga aloqaga chiqib, shuni ma'lum qildilar va men buni sizlarga yetkazmoqchiman. O'zi bu qanaqa bo'lgan? Firibgarlar obunachimga messenjerdan aloqaga chiqib turib, kuniga 100-200% foyda taklif qilishgan va obunachim soddalik qilib ularga pul berganlar. 30 dollardan boshlab depozit qilib boshlab, umumiy 1600 dollargacha depozit qilganlar va firibgarlar qo'shimcha savdo tahlillari berib, o'zligi savdo qilib, pulni 2900 dollargacha ko'paytirishgan. Va obunachim bo'ldi, pulni yechamiz, ish to'xtatamiz deganlarida firibgarlar ularni blok qilib, shundoq yo'q bo'lib qolishgan. Ehtiyot bo'linglar shunga. Sizlarga kimdir 100-200% kunlik foyda daromad qilib beramiz deb aloqaga chiqishsa, soddalik qilib aldanib qolmanglar. Ehtiyot bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.